Tabiat doimo insonga go'zallik, uyg'unlik va yashash uchun qulaylik baxsh etgan. Ekologiyaning barqarorligi har birimizga bog'liq. Siz bu vaziyatni o'zgartira olasiz. O'zingizdan boshlang. Plastik o'rniga shisha idishni tanlang. Polietilen paket o'rniga tekstil sumkadan foydalaning. Avtomobilingizda harakatlanish yo'nalishini puxta o'ylab ko'ring. Bu yoqilg'ini tejash imkonini beradi. Yaxshisi, avtomobilda harakatlanishdan voz kechib, piyoda yoki velosipedda harakatlaning. Bu o'z navbatida sog'lig'ingiz uchun ham foydali. Bir odam bu bir dona plastik idish, bitta polietilen paket, bir juft batareyka. Agar biz 10, 100, 1000 yoki million kishi bo'lsakchi, biz befarq bo'lmasligimiz kerak. Kelgusi avlodga toza tabiat qoldirish imkoniyatiga egamiz. Farzandlarimizga laylak o'z uyasi atrofida parvoz qilib, bahorda daraxtlar kurtak otib, o'rik gullayotganini ko'rsatishimiz lozim. Tartibga keltirilgan joy emas, ifloslantirilmagan joy tozadir.